Bariga sababsiz ko'z yoshlardan boshlanganing kubari. Mana to'la yuzlaringdan nur ham ketib ulgurgan tinlari. O'ylantira boshladi har on har vaqt har kun tinmasdan. Rahmim kelar edi holingga haqiqatni nimadaligini bilmasdan. Savollar berdim tinmasdan yosh bolalarday tushunmasdan. Nega bunchalar mayussan yoki birov xafa qildimi qasdan. Aytardingni o'rtoqlar jim turma yuragimni ezma. G'am anduhning ummonida bir o'zing tepalarcha suzma. Injiqlik qistovlarga zarracha parvo ham qilmading. Qo'llarimdan mahkam ushlab faqat jimgina yig'lading. Aytmading ko'rsatmading qalbingdagi tubsiz jarlikni. Allohning o'zi ko'rsatdi hayotingdagi xatolikni. Gunohlardan qo'rqmagansan farishtani niqobini kiyib olgansan. Allohning oldida besh dona toza deya hatto vada bergansan. Ishonchga kirib olgansan o'zingni vafoli ko'rsatgan. Yillar davomida ikkita insonni tuyg'ulari bilan o'ynagan.